G'iybat nafaqatgina oxiratda, azizlar, bu dunyoda ham og'ir oqibatlari bor. G'iybatchini odamlar yomon ko'radi. Zero qizig'imizki, o'zimiz birga gaplashib o'tiraveramiz, g'iybat qilaveradi, lekin o'sha odamni yomon ko'ramiz, o'zimiz aytib ham qo'yamiz, "Mana shu yomon g'iybatchi" deymiz. Shunday ekan, o'zimiz ham o'shani qatoriga tushib qolmaslik kerak. Dunyo va oxiratda azobga qoladi g'iybatchi. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, albatta iymon keltirgan kishilar o'rtasida yomon gaplar yoyilishni istaydigan kimsalar uchun dunyoda ham, oxiratda ham alamli azob bordir deydi. Hamma narsani Olloh bilur, sizlar esa bilmassiz deb mana surai Nurda Olloh keltiradi. Demak, Alloh taolo aytyaptiki, iymon keltirgan odamlar shunday bo'lishi kerakki, kishilar o'rtasida yomon gaplarni yoyilishini istamaslik kerak. Keltirib chiqaradigan sabablarni birinchisi bu iymonni zaifligi, azizlar. Iymoni zaif odam g'iybat qiladi. Iymoni baquvvat odam g'iybat qilmaydi. Iymoni baquvvat degani bu Allohga bo'lgan ishonchi kuchli odam. U aniq biladiki, agar g'iybat qilsa, bir musulmon birodarini go'shtini yeganlik to'g'risidagi oyat bor. Qanday qilib o'sha oyatiga iymoni bo'lgan odam bu ishni qilishi mumkin? Darhol to'xtatadi. "Kechirasiz", deydi. "Qo'ying, shu gapni gapirmaylik", deydi. Oyat bor Qur'onda. Hozir biz o'lgan go'shtni yegan bo'lamiz. Payg'ambarimiz alayhissalom qaytargan bu narsadan deydi. Mo'min odam, taqvoli odam. Iymoni zaif odam bo'lsa, turli bahonalarni topib, sifatini aytyapmiz. Ha, endi aytmasak bo'lmaydi, to'g'rida deb bahona qidiraveradi. Milliard bahona qiling, milliardni o'zingizni oqlaydigan gaplarni toping, bitta gap bilan, oyat bilan sizni hamma gapingiz bekor bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam bitta hadislari bilan hamma keltirgan bahonalar bekor bo'ladi. O'zi shunaqa odam bo'lsa, gapirsang g'iybat bo'ladi, o'zi shunaqa bo'lmasa, gapirsang tuhmat bo'ladi degani gapirma deganida. Biz bu dunyoga imtihon uchun kelganmiz, azizlar. O'zimiz bilan ovora bo'laylik, lekin keyingi paytda faqatgina boshqalarni aybini qidirish, boshqalarni muhokama qilish bilan ovoramiz. Alloh saqlasin, Alloh kechirsin. Yomonlik va gunoh ahli bilan do'st bo'lishlik ham g'iybatni keltirib chiqarishga sabab bo'lar ekan. So'zi shunaqa g'iybatdan iborat odamlar bilan gaplashmaslik kerak, uzr so'rash kerak. O'shunaqa odamlar bor, o'zi ma'lum bir toifalar bor, o'tirdingiz, davrani g'iybat bilan qizitaman deb o'ylaydi. Mana shulardan uzoqroq turish kerak deydi. Yana g'iybatni keltirib chiqaradigan illatdan bittasi bu hasad. Hasad ham eng katta g'iybatni konida, azizlar. Inson hasaddan gapiradi. Hasad qilish kerak emas. Hasadchi u Olloh bilan urushayotgan bo'ladi, banda bilan emas. U Olloh bilan urushyapti. Nima uchun bu badavlatroq yashayapti, nima uchun bu mendan ko'ra yaxshiroq yashayapti, nega bunday deb u bilan urushayotganda banda bilan emas, o'sha rizq berguvchi Razzoq bilan urushyapti. Shuning uchun hasad o'sha g'iybatni keltirib chiqaradi. Biz keyingi paytda gunohlarni o'zimizcha saralab oldik. Mana buni qilsa hech nima emas, buni qilsa yomon bo'ladi, mana bu qilsa gunoh, mana bu qilsa o'rtacha. Olloh harom qilgan narsa hammasi bir toifa, azizlar. Mana shu odam o'ldirish, aroq ichish, boshqalarni ichida bundan ham yomon bo'lib mana shu g'iybat turibdi. Namoz o'qisa, ibodat qilsa, Ollohni tanisa, payg'ambar alayhissalotu vassalamni tanisa, vaqti vaqtida hattoki Ollohni zikr qilib, eslab, ko'ziga yosh olib turgan odam qanday qilib bu gunohni qilishimiz mumkin? Shuning uchun ham, azizlar, agar jamiyatda bir birimizga mehr oqibatimiz kuchaysin deyayotgan bo'lsak, g'iybatni to'xtatishimiz kerak, nolishni to'xtatishimiz kerak bir birimiz ustimizdan. Bu hatto shu darajada bo'ldiki, hamma korxonada, hamma ishxonada bo'lib qoldi. Qanaqa ishxonada borsangiz, g'iybat bor, tuhmat bor, bo'xton bor. Hatto bu ko'chada, oila ishlarida ham endi qo'shilyapti. Agar bu ketish bo'lsa, bizni falokat qurshab oladi, azizlar. G'iybat, ig'vo juda yomon oqibatlarga olib keladi. Shuning uchun ham. Bu narsadan o'zimizni ehtiyot qilishligimiz kerak.